Assalomu alaykum, azizlar. Bugungi kuningiz ham qutli, muborakli bo'lsin. Mana biz bugun o'zimizni qadrdon do'stlarimiz bilan vodiy tomonga boramiz, dam olib kelamiz. Mana o'sha Edemni oldida hammamiz bilan to'planyapmiz. Hozir mana to'planib, hammamiz bugun vodiyga borib dam olib kelamiz. To'g'ri, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Tuzimisiz, sog'lar yaxshimi? Salomatmisiz? Xudo xohlasa, bugun ha bir sayohat qilib kelamiz, ha, xudo xohlasa, maza qilib, ha. So'lim joylarda. So'lim joylarda. Yaxshidan mehnatga hamdam deydi-yu, To'g'rijon. Xudo xohlasa, keyin do'stlar gurungi batta. Endi maqsad osh ish emas, batta diydor g'animat. Mana Maqsadni ham qachonda bir ko'rganim yo'qda, kecha to'yda ko'rishdik. To'yda aytdilarki, ertaga siz uchun boraman dedilar. Xudo xohlasa, bugun dildan suhbatlashamiz, ha. Xudo xohlasa, inshaalloh. Azizlar, reportajlarimizni yo'l yo'lakay qilib boramiz, kuzatib boring. Sog' bo'linglar.